Kuni kecha Mehribonlik korpusi, Mersi korpusining O'zbekistondagi filiali tomonidan O'zbekiston Respublikasi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi huzuridagi Maktabgacha ta'lim agentligi hamkorligida Termiz tumanidagi Termiz Marvarida sog'lomlashtirish kompleksi konferensiya zalida Maktabgacha ta'lim sifatini oshirish va pedagoglarning kasbiy rivojlanishining ahamiyati mavzusida amaliy konferensiya tashkil etildi. Konferensiyadan ko'zlangan asosiy maqsad maktabgacha ta'lim tashkilotlarida har bir pedagog xodim o'z bilim va tajribasini hamkasblari bilan bo'lishish, ustoz-shogird an'analarini yo'lga qo'yish, shuningdek, milliy ta'lim standartlariga muvofiq maktabgacha ta'lim tashkilotlarida ilg'or tajribalarni ommalashtirishdan iborat. Unda Amerika konsulligi murabbiyisi Wendy Coulson, Surxondaryo viloyat maktabgacha va maktab ta'limi boshqarmasi vakillari, Mehribonlik korpusining O'zbekistondagi filiali rahbar va xodimlari viloyatning Jarqo'rg'on, Qumqo'rg'on va Sho'rchi tumanlaridagi 30 ta maqsadli maktabgacha ta'lim tashkilotlari direktorlari hamda pedagoglari ishtirok etishdi. Mers korpus tomonidan bizlarni Toshkent shahrida 5 kun davomida pedagoglarning kasbiy rivojlanishi bo'yicha trening o'tildi, bizning o'zimizning malakamiz, bilimimizni oshirishdi. Biz olgan bilimlarimizni mana shu o'zimizning Surxondaryo viloyatidagi pedagoglarimizga kelib 5 kunlik trening o'tib berdik. Ularni ham mana shu bizdagi bor bilimlardan xabar qilib, yangi metod va texnologiyalarni o'rgatdik. Ular egallagan bilimlarni qani amaliyotda qo'llay olyaptimi degan maqsadda mentorlik faoliyatini ham olib bordik. Har bitta davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlarida biz kuzatuvlar, baholashlar olib bordik. Ularning pedagoglarning kasbiy rivojlanishini kuzatdik. Kerak bo'lganda ularga yordam berdik, yo'l-yo'riq ko'rsatdik. Kasbiy qiyinchiliklarni aniqladik, ularni bartaraf etishga undadik, harakat qildik va bolalarimizning ta'lim tarbiya berishdagi jarayonlardagi rivojlanishlarni ko'rdik. Barcha pedagoglarimiz bundan xursand, ular o'z ustida ishlashni, yangi metodlardan foydalanishni bilishdi va mana shunday Mers korpus tomonidan konferensiyalar, amaliy konferensiyalar tashkil etildi. Ularga o'z pedagoglarimiz qiziqish bilan, katta tayyorgarlik bilan kelishdi. Bu yerda hamma bir-biriga o'zlaridagi bor bilim, ko'nikmalar bilan bir-biri bilan tajriba almashmoqda. Yanvar oyidan buyon biz mana shu Mers korpus bilan hamkorlikda mana shu ta'lim sifatini oshirish bo'yicha ishlab kelayotgan bo'lsak, albatta shu qisqa vaqt ichida ham davlat maktabgacha ta'lim tashkiloti bolalardagi savodxonlikning rivojlanishi juda katta natija bergan. So some vocabulary. Hozirroq bo'shanga bog'liq so'zlarni o'rganamiz. Take it on the dog, yeah? Tadbirda pedagoglar va ularni qo'llab-quvvatlovchi mentorlar hamda Mehribonlik korpusi tomonidan O'zbekistondagi maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglarining salohiyatlarini oshirish dasturi doirasida bolalarning ilk yoshidan savodxonligini rivojlantirish yuzasidan o'tkazilayotgan amaliy ishlarning yutuqlari haqida batafsil ma'lumot berib o'tildi. Bundan tashqari maktabgacha yoshdagi bolalarda ilk yoshidan savodxonligini rivojlantirishda yangi metodlar, o'yinlarning roli va ularning yangi metodikalarga integratsiya qilinishi, bolalarning nutqini va bilim ko'nikmalarini oshirish, matematika faniga qiziqishini kuchaytirish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar va samarali natijalarga batafsil to'xtalindi. Bugungi konferensiyada eng asosiy maqsad bu mana shu Magondol bolalar ta'limi va ovqatlanishi uchun Magondol xalqaro oziq-ovqat dasturi doirasida mentorlik dasturini amalga oshirdik. Mana shu mentorlik dasturida biz pedagoglarni именно salohiyatini, kasbiy salohiyatini oshirishga qaratilgan va mana shu konferensiyada biz shu pedagoglarimiz mentorlar bilan birgalikda ishladilar. Mana shu 2-3 oy davomida va mana shu 2-3 oy davomida yangi metodikalarni o'ylashdi, yangi metodikalarni amaliyotga tatbiq etishdi va endi bugungi konferensiyada mana shu yangi metodikalarni именно bolalarni ilk yoshidan savodxonligini oshirish, ularni sog'lom turmush tarzi ko'nikmalarini takomillashtirish bo'yicha yangi metodlarni ko'rsatib berishadi bugungi konferensiyada. Bu nimaga bu qilinyapti? Ya'ni bu pedagoglar bir-biri bilan o'zlarining tajribasini bo'lishyapti. Ya'ni mana hozir
konferensiyamızga 30 maktabgacha ta'lim tashkiloti kelgan 3 tumandan, ya'ni Jarqo'rg'on tumani, Qumqo'rg'on va Sho'rchi tumanlaridan. Mana shu konferensiya o'ylaymanki, amaliy konferensiya o'ylaymanki, hamma pedagog va mentorlarga juda yordam beradi o'z ustidan, ya'ni kasbiy rivojlanishiga bularga yaxshi bo'ladi, chunki pedagog sifatida har bir pedagog o'zini ustida har doim ishlashi kerak deb hisoblayman. Seminarda mentorlik dasturi orqali maktabgacha ta'lim tashkilotlari pedagoglarning salohiyatini oshirish va murabbiylik qilish, bolalarning ilk yoshidan savodxonligini rivojlantirish uchun jamiyat va oilani qo'llab-quvvatlashni kuchaytirish, maktabgacha yoshdagi bolalarning salomatligi va gigiyenasini to'g'ri yo'lga qo'yish bo'yicha fikr almashildi. Konferensiyada Amerika konsulligidan English Speaking Nation treneri Wendy Colson ham so'zga chiqib, bolalarning ilk yoshidan savodxonligini rivojlantirish bo'yicha o'zining xalqaro tajribalari bilan bo'lishdi. Hi, I'm Wendy Colson and I'm a coach for American Council's English Speaking Nation program. Mening ismim Wendy Colson, Amerika konsulligi murabbiyi bo'lib ishlayman va 1 yildan buyon O'zbekistonda istiqomat qilaman. Bugungi konferensiyada men tarbiyachilarga bolalarni chin yurakdan o'qitishni va bolalarga ta'lim berayotganda ularni o'z farzandlariday o'ylashini, sinfga qanday qilib quvonch va shodlikni olib kirishni oz bo'lsa-da o'rgatdim. Bundan tashqari 3 prinsipni qo'llagan holda, ya'ni yurak, qo'l va bosh yordamida, yurak deganda qo'shiqlar, bosh orqali tana harakatlari bilan so'zlashni tushuntirib berishni o'rgatdim. Buning natijasida o'qituvchilar auditoriyalarga quvonch va shodlik olib kiradi va bundan bolalar xursand bo'ladi hamda ularda o'rganishga bo'lgan ijobiy yondashuv paydo bo'ladi. Xorijiy tillarni o'qitishga kelsak, O'zbekistonda ingliz tilini o'zlashtirish juda ham kuchli va bugungi treningdagi ishtirokchilar bu jihatda bizga asos yaratib bera oladi. Buning natijasida bolalarda xorijiy tillarni o'rganish uchun qiziqish paydo bo'ladi. These teachers will help build the future for learning English as an international language. Tadbir yakunida ishtirokchilar sertifikatlar bilan taqdirlanib, O'zbekistondagi Mehribonlik korpusi dasturiga kiritilgan barcha davlat maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari uchun kitoblar, plakatlar, o'quv kartalari to'plamlari va bolalarda ilk yoshidan savodxonligini rivojlantirish bo'yicha amaliy ishlanmalar bo'yicha ma'lumotlar to'plamlari joylangan qo'llanmalardan iborat sovg'alar jamlanmasi taqdim etildi.